Assalomu alaykum. Men Jamoliddin Razzoqov, Belgiya qirolligining Antverpen universitetida postdoktoral tadqiqotchi sifatida ishlab kelaman. O'tgan yili 2019-yilda plazma meditsinasi uchun molekulyar darajadagi modellashtirish mavzusida PhD diplomimni himoya qildim. Bizlarni asosiy qiladigan ishimiz hujayralarda ro'y berayotgan kimyoviy, biofizikaviy jarayonlarni kompyuterda modellashtirib, hujayralarda, oqsillarda va ularni membranalarida rol berayotgan hodisalarni va ularni mexanizmlarini o'rganamiz. O'zimni olgan bilimlarim va tajribalarimni o'zbek auditoriyasida tarqatish uchun va qiziqqanlarga ulashish uchun yaqinda video darslarni tashkil qilaman. Agar kompyuterda modellashtirish sizlar uchun qiziq bo'ladigan bo'lsa, YouTube, Telegram tarmoqlarida kuzatib borishingiz mumkin. E'tibor uchun rahmat.